Mana, xudo xohlasa, qishlog'imizga ham kelib qoldik. Qishlog'imiz deganda yaxshi ma'noda. Ha, zo'ra. Ha, ona tabiat o'zi chevardi. Hamma yoq sap-sariq, hozir tabiatni jahli chiqyapti-da, shamol bo'lib. Yomg'ir yog'diganga o'xshayapti. Yog'sin shu yomg'ir ham. Odam sog'indi yomg'irni ham. Mana shunaqa joylardamiz. Odam yoshi katta bo'lgan sari tabiatga qarab intilaveradi. Mana shunaqa joyda biz ishlab chiqarishimiz bor. Mana shu to'g'ridagi o'ng qo'ldagi bino bizaniki. Elektromobilligilar bemalol, elektromobil ham bunaqa zaryadkalari bor. Kelib qo'yaverasizlar bexijolat. Mana shu darvozaga kelib zvonok chalsanglar bolalar ochadi.